Garantiya berib bo'lmaydi. Man garantiya bera olaman o'tayotgan darsimga, u qaysi jarayonga olib keladi va man uni nazorat qila olaman. Aytaman: "Ha, hozir sanda пик, keyin yana пустота kelish davri bor." Mana shu paytda ko'pchilik qo'rqadi: "Ichim bo'm bo'sh bo'lib qoldi, nimani, hech narsani qizig'i qolmayapti, yashagim kelmayotgandaymi yoki nimaga, yoki mazasi qochib qoldi." O'tasiz shu davrdan hamda man qo'ldan ushlab o'tkazasizda. Mana bu terapevtni vazifasi, lekin unga siz natija qilib bermaysiz. Bilasizmi, nimaga o'xshaydi? Mana shu hozir kelib qoladi, aytaveraymi? Qo'pol misol: u yeb ichadida, siz borib u uchun tualetga ishini qilib bermaysizku. Xuddi shunday. Все, xohlaysanmi shundan chiqishni? Man so'rayman ba'zida, shunaqa depressiyaga kirib olib, maza qilib o'tirgan paytda, "Qanday chiqay?" deydi. "Sanga qancha muddat kerak?" deyman. O'zim bilan ham xuddi shunday ishlayman. "Nodira, necha kun yig'laymiz? 2 kunmi, yetadimi?" "Ha, yetadi, bo'ldi." 2 kun obdon, keyin qiynalib olamanda yoki xuddi shuni aytaman, chunki bizani мозг shunaqada komandaga ishlaydi. Siz мозг ga nimani komanda bersangiz, o'shanga moslashadi. Va man aytaman, faraz qiling, depressiya yarim soatdan ortiq bo'lmaydi. Ana shu narsani singdiring. Mayli, yig'laging kelyaptimi, yig'lagin, alam qilib so'kinging kelyaptimi, filtrdan o'tkazmagin, chiqargin shu narsani ichingdan. Но B точка ng aniqmi? Kelamizmi o'shanga? Давай motivatsiya qo'yamiz. То есть nima, B точка ga kelganingdan keyin nima? Shunaqa ayollar bo'ladi: "Man tilloga qiziqaman". Все, ana shu B точка ga kelasanda, tillangni olasan yoki chet elga borasan. B точка sizga прям стимул berib tursin, yonib turaversin mayakka o'xshab. Давай, boramizmi? A, borolmayapsanmi? Time out kerakmi senga? Dam olasanmi? Ha, qancha orada dam olmoqchisan? Yana qancha botqoqlikni ichida o'tirasan yoki maza qilyapsan botqoqlikda? И aytasiz: "Man senga doimiy ravishda narvon quyib yurmayman. Mana shu joygacha mana birgamiz. Ishlasang ishlading, kelsang kelding, дальше keyin mana senga kartalar", deyman. Танц terapiyada doim aytaman, man sizlarga doim ochiq beraman, hamma praktikalarim ochiq. Uyingga borganingda ham san shuni qo'llashing mumkin. Aytmayman: "San psixologsiz hech narsadan chiqolmaysan". Yo'q, raqs terapiyasida shunaqa praktikalar bo'ladiki, давай, bitta o'zing ham qo'llaginda, chiqargin. Подушка urishmi, yirtishmi, то есть tushuntiraman, har bitta praktikani o'zini mohiyati borda, tushuntirib beraman. Chiqgin, qolib ketmagin manga tobe bo'lib bog'lanib. Manga bu emas, mani выгода mda. И oxirida keladiku, shu ko'z aytib turadi, yonib turadida прям. Mana shu man uchun результат bo'ladi. Man qiloldim, man o'zim vijdonim oldida tinchman. A san o'zing qanchalik harakat qilding? Mana nima uchun man aytmayman garantiya beraman debda. Noto'g'ri narsada bu.